معاذ بن جبل رضي الله عنه دن رواه قلنا نقول عليه الصلاة والسلام لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين لا تؤذيه قاتلك الله فإنما هو عندك دخيل يوشك أن يفارقك إلينا رواه الترمذي قائبر حاتم بدنيا يرجع آزر بيرسة albatta uning o'sha erining hurayindan bo'lgan xotini jannat hurlari unga ozor berma alloh halok qilsin seni u sening oldingda kelgindi bo'lib turibdi xolos yaqinda seni tark etib biz tomon tamam jo'naydi deydi shunaqa der ekan demak ana shunday qiyomat kuni oila jannatda mukammal bir oila bo'ladi ana shunday mo'tabarligi bayon qilingan oilani dinimiz o'z hukmlarida uning fiqhida haqlari bayon qilib beriladi u haqlardan oldin o'sha haqlar olinadigan qur'on oyatlari va hadislar esa ko'plab keltiriladi mug'ayra ibn sho'ba roziyallohu anhudan imomi termiziy rivoyat qilgan ekanlar mug'ayra ibn shu'ba buyuk sahobiy aytadilar men bir ayolga sovchi qo'ydim shunda hazrati payg'ambar alayhissalom menga hal ilayha dedilar uni ko'rdingmi nazar soldingmi dedilar qultula men yo'q dedim qol fandur ilayha fa innahu ahra an baynakuma uni ko'rgin ko'rib bilib turmush qurishlik o'rtangizda ulfat va muhabbat paydo bo'lishiga sabab bo'ladi dedilar ko'rib bilib turib chunki u qiz bilan u yigit oila quradi shuning uchun fehda uylanmoqchi bo'lgan qiz bilan yigit ko'rishayotganda hatto bir birlariga hidi kelib turadigan darajada yaqin o'tirib ko'rishishlariga ruxsat berilgan albatta guvohlar huzurida bu degani qo'l ushlashib ko'cha ko'yda yursin degani emas albatta qarindoshlarning birlarini uyida guvohlar huzurida shunday sharoit qilib berish kerak o'sha yigit va qizga yaqin masofada o'tirib gaplashsinlar bir birlariga hidlari kelib tursin hattoki ertaga oila qurib bo'lgandan keyin hidi to'g'ri kelmay qolishlikdan alloh saqlasin bir insonni hidi bir insonga ba'zan tushmaydi u bilan u bir umr birga yashash u yoqda tursin bir soat bir xonada birga o'tirolmaydi yani ham ana shuning uchun payg'ambar alayhissalom umumiy ma'nolarni izhor qilib bayon qilib unga nazar solgin hatto uni ko'rib turmush qurishlik o'rtangizda ulfat va muhabbat paydo bo'lishiga sabab bo'ladi degan ekanlar